Assalomu alaykum qadrdonlar, hormanglar. Hammaga juma ayyom muborak bo'lsin. Tinchmisizlar, salomatmisizlar? Xo'p, mana ikkinchi jo'jaxonamizga yetib keldim. Buni videosini ko'rsatganman. Katta partiyamiz pashti yakunlab qoldi. Baqa toshimiz dedik, ulgurmadik. Menimcha o'sha yerda tugatamiz. 15-aprelga Sussex dominant oqidan keladi. Qizili aytda yakun ekan fabrikada. Xo'p, orqasidan 17-aprel kuni Lomin Sendi jo'jalarimiz kirib keladi. Hammasi makyon, xo'roz kelmaydi. Hammasi makyon keladi. Ikkovi sortdan ham. Xo'p, mana shularimiz ham ko'pi zakazda. Hozir 600 ta 700 taga ham kelishadi. Hozir o'sha ushlagani keldim, yechinib o'zim kamina. Xo'p, aloqaga chiqaverasizlar. Dominant красный D853 modeli, Dominant Su8 D104 oqini modeli. Ikkovi ham qizil tuxum tug'adi. Chexiyadan kelgan zotlar. Telefon nomerimiz 90 293 89 49. Aloqaga chiqaverasizlar. Manzil Qo'qonda, dastavkalar bor, lekin o'zlaring kelib ko'rib olsalaring yaxshiroq bo'ladi. Xo'p, shunaqangi holat akalar. Yillik tuxum protsenti 270 tadan 300 tagacha yozyapti kitobida, boquvga qarab. Tuxumga kirish vaqti kitobda 4 oy yozgan, bizda aniq kechga qoladi. Siz bilan bizda kitobiy qilib qilib olmaymiz. 130 kun, 135 kunda nishona ko'rsatishni boshlaydi. Xo'p. Qiziliga, oqiga qaraganda qizili nisbatan kattaroq bo'ladi. Nisbatan. Xo'rozi 3,5 kilogacha, oqiniki 3 kilogacha, makyoni 2 kilo 800 gacha qizili, buniki 2 kilo 2,5 kiloga boradi. O'sha rosa yetilganda. Shunga ham e'tiborli bo'lasizlar. Xo'p, biz sotib turgan holatdagisigacha bo'lgan vaksina bo'lgan, undan keyingisini tushuntirish beraman. Albatta videoni ko'rganda bitta like-ni bosib qo'ysalaring, hamma ko'rar ekan, prosmotr ko'payyapti. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Ha, YouTube'ga qo'yilganda Telegram silkasini tashlab qo'yapman, Telegram kanaliga qo'shilaverasizlar. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar.